Углеводлар ва липидлар. Hayotning molekula darajasi biologik molekulalar. ДНК, РНК, АТФ, oqsillar, углеводлар, липидлар faoliyatida namoyon bo'ladi. Bu moddalar qaysi turga mansubligidan qat'iy nazar, barcha tirik organizmlar hujayralari uchun umumiy tuzilishga ega. Yuqori molekulalar, molekulali moddalar, oqsillar, nukleik kislotalar, polisaxaridlar biopolimerlar hisoblanadi. Ya'ni siz biladigan yuqori molekula, ya'ni makromolekulalar ichida 3-tasi oqsil, nukleik kislota va polisaxaridlar biopolimerlar hisoblanadi. Lipidlar bundan mustasno. Sabab, chunki bu uchala moddalarning tarkibida kichik organik birikmalar, ya'ni monomerlar o'zaro birlashgan bo'ladi. Lekin lipidlarda monomerlar bo'lmaydi. Biopolimer moddalarga oqsil, nukleik kislota, polisaxaridlar kirar ekan, biopolimerlarni biz o'z navbatda ikki guruhga ajratamiz. Ularda bir xil tipdagi monomerlarni birikishidan hosil bo'lgan polimerlarni gomopolimer moddalar deyiladi. Bu moddalar guruhiga uglevodlar, ya'ni polisaxaridlar kiradi. Masalan, glikogen, raxmal va selluloza. Aksincha, har xil tipdagi monomerlardan tuzilgan polimer moddalarga esa gitropolimerlar deb ataladi. Bu moddalar guruhiga oqsillar, ya'ni 20 xil amino kislotadan iborat bo'lgan oqsillar va 4 xil nukleotiddan iborat bo'lgan nukleik kislotalar kiradi. Gomopolimer va gitropolimer tushunchalariga yaxshilab e'tibor berasiz va unga kiruvchi moddalarni yaxshilab yodlaysiz. Uglevodlar. Uglevodlar hujayraning eng muhim organik birikmalari hisoblanadi. Uglevodlarning umumiy formulasi CN H2O N. Bu formulani yaxshilab yodlab olasiz. Ertaga testlarda ushbu formulaga mos keluvchi moddalar guruhini aniqlang degan test berilishi mumkin. O'simlikning quruq massasi tarkibida 80%ga yaqinini, hayvonlar quruq massasida esa 2%ga yaqinini uglevodlar tashkil etadi. Yaxshilab hisob qiling. O'simliklar quruq massasining 80, hayvonlar quruq massasining 2%ini uglevod tashkil etadi. Tarkibiga ko'ra uglevodlar 3 ta guruhga bo'linadi. Monosaxaridlar, disaxaridlar va polisaxaridlar. Monosaxaridlar kichik tarkibli uglevodlar bo'lgani sababli ular gidrolizlanmaydigan biomolekulalardir. Sabab bu eng kichik uglevod hisoblanadi. Ularning nomi tarkibdagi uglerod atomlar soni bilan bog'liq bo'ladi. Ya'ni monosaxaridlarning nomlanishi ular tarkibdagi uglerod atomlar soni bilan bog'liq. Masalan, 3 ta uglerod atomi tutsa, trioza, 4 ta tutsa, tetroza, 5 ta bo'lsa, pentoza, 6 ta bo'lsa, geksoza nomi bilan ataladi. Monosaxaridlarning hammasi suvda yaxshi eriydigan shirin ta'mga ega rangsiz moddalardir. Ushbu jumlani yaxshilab eslab qoling. Suvda yaxshi eriydigan shirin ta'mga ega rangsiz moddalardir. Barcha monosaxaridlar. Ya'ni bu jumla trioza, tetroza, pentoza va geksozalarning barchasi uchun umumiydir. Triozalar moddalar almashinuvi mahsuloti bo'lgan sut kislota va pirozin kislotalar kiradi. Triozalarga sut kislota yoki glitseraldegid nomi bilan ham atalishi mumkin. Glitseraldegid sut kislota va pirozin kislota kiradi. Eng ko'p tarqalgan monosaxaridlarga 5 uglerod atomli, ya'ni pentozalardan riboza va dezoksiriboza hamda 6 ta uglerod atomli moddalardan, geksozalardan, glyukoza va fruktozalarni misol qilib olish mumkin. Riboza va dezoksiriboza nukleik kislotalar va ATF tarkibida uchraydi. Ya'ni nukleik kislotalardan DNK tarkibida dezoksiriboza, RNK va ATF tarkibida esa riboza uchraydi. Turli mevalar, shuningdek asalning shirin ta'mli bo'lishi bu uning tarkibidagi glyukoza va fruktozaga bog'liqdir. Hisob qiling, mevalar va asalning shirin ta'mda bo'lishi fruktoza va glyukozaga bog'liqdir. Glyukoza umumiy formulasini yodlab olasiz va uning massasi sizdan chiqmasligi shart. 180 gram. Bir molekula glyukozaning og'irligi 180 gram keladi. Erkin holatda hujayralarda, to'qima suyuqliklarda va plazmada uchratish mumkin glyukozani. Qon tarkibida glyukoza doimo uchraydi. Buni miqdori doimiy holatda qonda saqlanadi. Odam qonida glyukozaning miqdori 4,5-5,5 millimol
yoki 80-120 mg foizga teng bo'ladi. Eslatib o'taman, odam qonida glyukozaning miqdori taxminan 4.5-5.5 millimolni yoki 80-120 mg foizini tashkil etadi. Uni odatda qon qandi nomi bilan yuritiladi. Qonda glyukozaning miqdori ortib ketishi yoki kamayishi moddalar almashinuv jarayonining buzilishidan darak beradi. Bu holat odatda 2 kasallik. Qandsiz diabet yoki qandsiz diabet kasalliklarida qand almashinuvining ishi buziladi. Ikkinchi sxemada uglevodning tavsifi. Bu jadvalga yaxshilab e'tibor berasiz. Monosaxaridlar, disaxaridlar va polisaxaridlarning tavsifi yerni ularga mansub bo'lgan moddalarni yod olishingiz shart. Glyukoza va fruktoza suvda yaxshi eruvchi moddalardir. Monosaxaridlardir. Disaxaridlar ikki monosaxaridning birikishidan hosil bo'ladi. Ikki monosaxarid bir-biri bilan glikozid bog' orqali birikishi natijasida disaxaridlar hosil bo'ladi. Va bu disaxaridlar formulasini yaxshilab eslab qolasiz. Bitta disaxarid sintezi natijasida bitta suv hosil bo'ladi va ikkita monosaxarid sarflanadi. Jadvallar va formulalarga diqqat bilan e'tibor bering. Va 6-rasmda disaxaridlar, ya'ni maltozaning tarkibi haqida gap ketyapti. Maltoza tarkibida 2 molekula glyukoza birikishidan hosil bo'ladi. Saxaroza glyukoza va fruktozaning birikishidan hosil bo'lyapti. Laktoza esa glyukoza va galaktoza monosaxaridlarning o'zaro birikishidan hosil bo'lyapti. Disaxaridlar ham xuddi monosaxaridlar singari suvda yaxshi eriydi va shirin ta'mga ega bo'ladi. Disaxaridlardan saxaroza, lavlagi yoki shakarqamish shakari nomi bilan ataladi va ular tarkibida uchraydi. Lavlagi yildiz mevasida, shakarqamishning poyasida. Laktoza sut shakari hisoblanib, sut emizuvchilarning sut tarkibida uchratish mumkin. Maltoza undirilgan don shakari hisoblanadi, odatda o'simliklarni donida o'nayotgan don tarkibida uchratishimiz mumkin. Va maltoza kraxmalning parchalanishidan hosil bo'lgan birlamchi moddadir va kraxmal parchalanishining parchalanishidan hosil bo'lgan ikkilamchi modda bu glyukozadir. Ya'ni bu degani kraxmal dastlab maltozaga, keyinchalik esa glyukozaga parchalanadi. Polisaxaridlar yuqori molekulali birikmalar hisoblanadi. Molekulyar massasi bir necha mingga, hatto milliontagacha yetishi mumkin bo'ladi. Ular tamsiz bo'lib, suvda erimaydi. Polisaxaridlar monomeri monosaxaridlardan tashkil topgan bo'lib, ular gomopolimer modda hisoblanadi, chunki tarkibi faqat bir xil turdagi monosaxariddan iborat bo'ladi. Monomerlari o'zaro glikozid bog'lar orqali bog'lanishi mumkin. Jumlaga e'tibor bering, glikozid bog'lar, uglevodlar glikozid bog' orqali bog'lanadi. Demak, ertaga savol beradi. Glikozid bog'larni uzuvchi ferment. Tarjimasi o'zbek uglevodlarni parchalovchi ferment nomi. Bu sizga tanish bo'lgan amilaza fermentidir. Yoki tesarda berishi mumkin amilaza fermenti natijasida qaysi modda hosil bo'ladi? Amilaza polisaxaridga ta'sir ko'rsatsa, demak, monosaxarid hosil bo'ladi. Bu yerda polisaxaridlarning umumiy formulasini eslab qolasiz, ya'ni S6H12O5 dan N-ta. N ko'rsatkichi nechaga teng bo'lsa, undan hosil bo'lgan suvning miqdori ham xuddi shu ko'rsatkichga tengdir. Polisaxaridlarga kraxmal, kletchatka, selluloza, glikogen, xichin, pektin kabi moddalar kiradi. Bundan tashqari sizga ma'lum bo'lgan geparin. Geparin bilasiz, qon ivishida ishtirok etuvchi, muhim himoya vazifasini bajaruvchi uglevoddir. Kraxmal, kletchatka, sellulozaning monomeri glyukoza hisoblanadi. Demak, biz bu moddalarni avvaldagi deganimizdek gomopolimer modda deyishimiz mumkin. Ba'zi uglevodlar o'zaro oqsillar bilan birikib glikoproteinni, yog'lar bilan birikib glikolipidni hosil qilishi mumkin. Kraxmal o'simlik tanasida ko'p miqdorda to'planuvchi polisaxariddir. U o'simlik donida ayniqsa ko'p uchraydi. Masalan, sholi va makkajo'xori donida 80%gacha, bug'doy donida 60-70%gacha, kartoshka tugunagida esa 20%gacha bo'lishi mumkin. Foiz ko'rsatkichlarini yaxshilab yasab olasiz. Men avvalgi testlarimda berganman. Bu o'simlik navlariga bog'langan test yoki kelib chiqish markazlariga bog'langan test berilishi mumkin. Masalan, sholi, shakarqamish, bug'doy, kartoshka, lavlagi, shakarqamish, bularni yaxshilab eslab qoling.
va sifrlar raqamlari ham esda qolishi kerak. Makka jo'xorida sholi, makka jo'xori 80%, bug'doy 60-70%, kartoshka tugunagida, mevasida emas, tugunagida 20%gacha krahmal bo'ladi. Glikogen yoki hayvon krahmali deb ataluvchi polisaxarid odamlar, hayvonlar va zamburug'lar organizmi zaxira modda sifatida uchraydi. Sellulosa o'simlik tarkibida ko'p bo'lib, u hujayra devorining asosini tashkil etadi. O'simlik bargida uning miqdori 15-30%, yog'ochlikda esa 50%gacha yetadi. O'simlik bargida 15-30%, yog'ochligida esa 50%gacha yetadi. Uglevodlarning organizmda bajaradigan funksiyalari, yaxshilab bu jadvalni ko'rib chiqasiz. Bu jadvalda aynan uglevodlarning vazifalari, energetik funksiya, qurilish plastik funksiyasi, zaxira funksiyasi va himoya funksiyasi haqida ma'lumot yozilgan. Masalan, glitseraldegid energiya almashinuvining kislorodsiz, ya'ni anaerob parchalanish ikkinchi bosqichda hosil bo'luvchi modda, glyukoza nafas olish jarayoni uchun asosiy energiya manbai, ya'ni oksidlanish jarayoni uchun, maltoza unayotgan urug' uchun energiya manbai, saxaroza glyukozaning asosiy manbai, fruktoza organizmda kechadigan ko'pchilik jarayonlar uchun asosiy energiya manbai hisoblanadi. Bular barchasi glyukozaning energetik funksiyasidir. Plastik funksiya. Selluloza o'simlik hujayra qobig'iga mustahkamlik beradi. Kechin hayvon hujayrasi qobig'ida hamda bo'g'ma yoqinlarining tana qoplami tashqi skeletida uchraydi. Hujayrasida emas, tashqi skeletini hosil qiladi. Adashmaysiz, esingizdan chiqmasin. Bu chaqirtuvchi savol sifatida testlarda ko'p beriladi. Masalan, zamburug'lar va bo'g'ma yoqinlarining hujayra qobig'ida degan test beriladi. Bu xato. Hujayra qobig'ida emas, bo'g'ma yoqinlarining tana qoplamida. To'g'ri, tashqi skeletda uchraydi. Riboza ATF RNK tarkibida, dezoksiriboza DNK tarkibida uchraydi. Zaxira funksiyasi laktoza sut emizuvchilarining sut tarkibida, krahmal o'simlik hujayrasida, glikogen hayvon va zamburug'larda zaxira sifatida to'planadi. Va boya aytganimizdek, himoya funksiyasini bajaruvchi geparin hayvonlarda qon ivishiga to'sqinlik qiladi, ya'ni qonni suyultiruvchi moddadir. Lipidlar barcha tirik organizmlar hujayralari tarkibiga kiradi. Lipidlar qutblanmagan gidrofob molekulalardir, ya'ni suvda erimaydi. Odatda zo'rish ko'ra bir necha guruhlarga ajratamiz, masalan, neytral yog'lar. Tabiatda ko'p uchragan ushbu moddalar tarkibida 3 yog' kislota va 3 atomli spirt, ya'ni glitserin birikishidan hosil bo'ladi. 3 yog' kislota va 3 atomli spirt glitserinning birikishidan hosil bo'ladi neytral yog'lar. Ularga hayvon yog'lari va o'simlik moylari kiradi. Mumlar yog' kislota va ko'p atomli spirtlarning birikishidan hosil bo'ladi. Neytral yog'lardan farqi ko'p atomli spirtlar bilan birikadi yog' kislota. Mumlar hayvonlarning terisi yungi qushlarning patlarini qoplab turadi va ularni yumshatib suvdan himoyalaydi. Mum qoplami o'simliklarda bark, poya va mevalarni suv ta'siridan va qurib qolishdan himoya qiladi. O'simliklarda suvdan va qurib qolishdan himoyalaydi. Bundan tashqari yog'lar orasida fosfolipidlar, glikolipidlar, lipoproteinlar va xolesterin membrana tarkibiga kiradi. Buyrak usti beza va jinsiy bezlardan xolesterindan steroid gormonlari sintezlanadi. Ya'ni ikkita bez, buyrak usti bezi va jinsiy bezlardan xolesterindan iborat bo'lgan steroid gormonlar sintezlanadi. Odam organizmida ortiqcha xolesterin qon tomirlarida to'planib, qon tomirining torayishi, ya'ni ateroskleroz kasalligiga sabab bo'ladi. Siz buni 8-sinf anatomiya darsida juda yaxshi bilasiz, o'qigansiz. Endi vitaminlar orasida A, D, E, K vitaminlari yog'simon gidrofob vitaminlar hisoblanadi. Lipidlarning funksiyasi. Lipidlar plastik funksiyani, gumoral funksiyani hamda energetik funksiyani bajarishi mumkin bo'ladi. Masalan, 1 gram yog' to'liq oksidlansa 9.3 kilokaloriya yoki 38.9 kilojoul energiya hamda 1.1 gram
грамм миқдорида сув ҳосил бўлади. Тироссиёк клетчаткаси механик таъсиридан ҳимоялайди. Одатда гиподермада учрайди. Одам терисида гиподерма қабати йоқ, тироссиёк клетчаткаси гиподерма ва дерма қабатларда учратиш мумкин бўлади. Вазифаси ҳимоя. Липидлар issiqlikni yomon o'tkazganligi sababli organizmda issiqlikni saqlashga yordam beradi. Ya'ni bu tashqi tomondagi issiqlik emas, organizm o'zidagi issiqlikning tashqariga chiqib ketmasligi haqida gap ketyapti. O'simliklar va hayvonlar yog'ni zaxira sifatida to'playdi. Masalan, o'simliklardan shaftoli, bodom, o'rik, maqsar, yeryong'oq, yana g'o'za o'simliklari o'zida yog'ni zaxira sifatida to'playdi. Buni botanika urug' mavzusida o'qigansiz. Cho'l hayvonlari va qishki uyquga ketadigan hayvonlar odatda o'zida yog'ni suv manbai sifatida zaxiralaydi. Vitaminlar orasida A, D, E, K vitaminlari fermentlarning kofferment tarkibiga kiradi. Bu mavzuni o'qiyotganingizda albatta tayanch so'zlarga, savol va topshiriqlarga hamda mustaqil bajarish uchun topshiriqlar ushbu jadvalga yaxshilab e'tibor qaratasiz. E'tiboringiz uchun rahmat. 6-ma